Nazarga ishlatmoqchi bo'lgan pulni sadaqa qilish. Savol. Assalomu alaykum. Bir hadimiz mendan o'lib ketgan otasiga atab nazar qilmoqchi bo'lgan pulni sadaqa qilsa, dadasiga manfaati bo'ladigan, bo'lmaydiganligini so'ragan edi. Mushu haqda bir ko'rsatma bergan bo'lsangiz, qilsa bo'ladigan, uningdimi afzal boshqa biror ish bormi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Durud va salomlar payg'ambarimizga, u zotning oila tavobatlariga, ashablariga va u zotga toki qiyomatgacha ergashganlarga bo'lsin. Bir inson vafot bo'lgan chaqda qarzlari bo'lsa ado qilib, vasiyatlar bo'lsa mirosning 3dan 1 miqdorida o'rindab, qolgan mirosni mirosxo'rlar shar'iy taqsim qilishidi. Mirosni taqsim qilishdan burun mirosdan sadaqa qilishga bo'lmaydi. Faqatla hamma mirosxo'rlar rozi bo'lgandila andin sadaqa qilishga bo'ladi. Hamda miros taqsim qilinib bo'ldi deyli. Har bir mirosxo'r meyit uchun o'z yenidan chiqarib sadaqa qilsa, bu sadaqaning savobi meyitga yetadi. Sadaqa ikki qismga bo'linadi. Birinchi, davomlashadigan sadaqa. Ikkinchi, davomlashmaydigan sadaqa. Ikkinchi, davomlashadigan sadaqa deganimiz uzun muddat foydasi yetib turadigan sadaqa bo'lib, masalan, masjid yasash, quduq qazish, kitob nashr qilish degandek oyga uzilib qolmaydigan sadaqadir. Uchinchi, davomlashmaydigan sadaqa deganimiz bir qatimla yoki qisqa muddat foydasi yetadigan sadaqa bo'lib, masalan, kambag'alga berish, tamoq yegizish degandek. Buningga asosan otasi uchun qiladigan eng afzal sadaqa Qur'on, diniy kitoblarni sotib olib, do'st, birodar va boshqa tanishlarga tarqatib berish, foydali ilm tahsil qilayotgan o'quvchilarga sarf qilish, yoki bo'rovoy qurib yoki turba ulab pokiz suv akilib ta'minlash. O'qish puli topolmagan yetim yesir o'quvchilarga yordam qilish, masjid salish va remont qilish va yuqorqilarga o'xshash ishlar. Yana meyit uchun duo qilish, istig'for aytish meyit uchun eng foydali amallardandir. Agar meyitning bo'ynida farz haj yoki ado qilinmagan kafarat bo'lsa, o'rnida ado qilish lozim. Tutolmay qolgan ro'zasi bo'lsa, o'rnida tutib qo'ysa bo'ladi. Har birimiz hayot vaqtimizda bo'ynimizdagi farz vojibotlarni to'liq o'rindashga tirishaylik. O'lgandan keyin foydasi yetib turadigan solih amallarni qilib olaylik. Balki farzandlarimiz biz uchun sadaqa jariya qila olmasligi mumkin. Alloh eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda Doktor Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 1-tom, 84-numurliq fatvo.